Adidas Brandsiz formaga print bosib bergan edik. Mana akamlarga. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Charchamasdimisiz? Rahmat. Qalay chiqdi? Yoqdimi sizga? Judayam aka, ko'nglimdagidek. Xo'p, Logotiplari brend ham logotiplarni ham urib berilgan. Angren. Xo'p, bu yog'iga mana FS Angren 8. Qalay, aka, sizga yoqdimi? Judayam нормальный, aka. Xo'p, ana kundik 90 minglik o'sha Adidas, Nike formalarimizga mana shunaqa qilib urib berdik. Sizlarga yoqdimi, aka? Rahmat, aka, shortilarigacha urilibdi. Shortinglargacha даже urib berganmiz. Xo'p, formamiz 90 ming so'm, printi 50 ming so'm. O'shanda akamga 140 ming so'mga tushdi. И mana bunaqa темный синий variantini ham berganmiz. Bitta ochib ko'rsating, aka, buni ham. Uy formamiz. Темный синий. Mana bu ham juda ham chiroyli chiqibdi lekin. Yoqdimi, aka? Judayam, aka. Качество siga gap yo'q. Kimki shunaqa formalar kerak bo'ladigan bo'lsa, endi bemalol qayerga ko'rsin? Elite Sport magazini. Elite Sportga kelaverasizlar. Aka, hamisha. Hammaga rahmat, akalar, kelaverasizlar.